2dan emas, 21dan. Bo'pti. Доставка si? Доставка si Toshkentgacha. Birinchi partiyamizga to'g'li variantlardan so'ragan akalarimiz, juda xohlasa tish buzmagan emasmi hali bular? Qo'zi yosh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azizam jon, menga mana undaqa noyob qo'zlardan chiqaring degan akalarimizga xudo xohlasa Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha mashhur arzonchi оптом chilar qishlog'ida xudo xohlasa o'sha Avazbek do'stimizni qo'y fermalaridamiz. Akalar, hafta kuniga bugun chorshanba, 2025-yil 18-iyun. Akalar, xudo xohlasa o'sha gap videoni boshida ko'rib bittadan like deb bosing. Kommentariyada otangga rahmat deb oxirigacha ko'ring. Легендарный qo'zi, arashan qo'zilarni o'ta zo'rlar chiqadi. Akalar, xudo xohlasa nima deydi? Siz o'ylagan narxlardan o'ta arzon bo'lsa, xudo xohlasa like deb bosib, otangga rahmat deb turing. Xudo xohlasa o'sha arzonchi Avazbek do'stimizga bo'lsa. Avazbek, Aka, obunachilar, azam. Nima gap? Yaxshimisiz? Tinchmi? Yaxshimi, charchamay kelib oldingizmi? O'tgan safar tugadi. O'tgan safarda tugab, bu safar yangi partiya. Yangi partiya xudo xohlasa keldi. Sotilib qoldi. Bugungi 50 ta qo'y chiqarmoqchi. Hop. Hozir bir kishi Andijondan, Qo'rg'ontepadan bir kishi 20 ta olib ketishdi. 20 ta olib ketishdi. 30 chiqadi endi. Bo'ldi gap, akalar, xudo xohlasa. Like deb Akalar, yosh hali qo'zi, tish buzmagan elita variantdan so'ragan akalarimizga mana qarang. Mashalloh. Nechta Avazbek bu yerda? Bu yerda 6 dona. 6 bosh qo'chqor sog'liq. Ichida bir dona kashtan qo'chqori bor mana. Bir dona akalar mana kashtan qo'chqori bor deyotgan variantda mashalloh. Mana qarang. Mana qarang. Mashalloh. Elita simjum bu yoq. Toza. Ikki dumba mana разрез, mana shagaga chiqqan akalar. Xudo xohlasa mana shularga qo'shib zotib olib yursa bo'laveradi. Seleksiya qilaman deydiganlarga mana. Mana akalar. Beshta urg'ochi, bitta Mashalloh. Mana qarang, hammasini qulog'i butun ekan bular. Просто baldoq taqilgan. Quloqlar, ko'rsatib quloqlarni. Mana akalar quloqlarni qarang akalar mana. Salpan quloqlar. Mashalloh. Toza. Havas qilib boqamiz degan akalarimizga xudo xohlasa tashlab qo'ysin, qarang. Go'shtini ham. Go'sht qarang akalar, mashalloh. O'ta noyob Avazbek. Necha oylik mana shular? Kuziga borib qochadimi, qochmaydimi? Qochadi, ammo 7-8 oylik. 8 oylik kam emas. 8 oylikdan kam emas akalar, xudo xohlasa. Nima haqiqatan de sifatiga e'tibor bering. Uzunligiga e'tibor bering. Qo'ylar hammasi uzun uzun. Bo'ylari necha chiqishi mumkin Avazbek mana shularni? Bo'ylari 75 chiqsa kerak a. 75 плюс минус deylik. 70 olishaversin. U yog'i bonus. U yog'i bonus. Lekin Mashalloh. bular material bo'lsa buni bo'yiga aloqa qilib, buni sorti yaxshi qo'zlardi. O'lchab sotganida. Ha. Material bo'lsa buni bo'yi mancha endi shunchagina sotgan. Bular unaqa narsalar emas. Unaqa narsalar emas. Ko'chat narsalar. Haqiqatda akalar nima o'sish yoshiga endi yetib keldi bular. Hali o'sadi bular. Dangal o'sadi lekin mana qarang. Hammasi tikka dumba, zot yo'nalishida boqamiz degan ekan. Mana qarang, ko'ki ham o'ta noyob deydi-yu. Mashalloh, qo'chqor ham o'ta bo'ychang variantdan deydi. Xudo xohlasa akalar telefon qiling. Xudo xohlasa o'ta arzon sifat degan akalarimizga поделиться qilib gruppaga ham tarqatib qo'ying. Xudo xohlasa siz tufayli kimdir qo'yli bo'lib qolishadi-da akalar. Xudo xohlasa bo'lmasam narxlari Avazbek bo'ldi. Narxlar xudo xohlasa yo'lda bo'ladi. Bo'ldi. Like bosib ham bo'ldi obunachilar. Keyin Keyin bitta narsa dumbasi ostida ham xunuk shuni qo'ylar emas. Hop. Разрез lari ham hamma tomonlama quloq boshlari ham o'ta uzun kelishgan narsa. Bo'ldi Avazbek narxi. Narxi bundan qo'ylar 4 milliondan chiqarib sotyapti. Hop. Ko'rib turibmiz. Menda unaqa emas. 3 million 8 mingdan berishadi. Toshkentgacha emas, Samarqandgacha yetkazib beraman. 3,5dan berishadi Avazbek. Yo'q, 3 million Ey. 8 o'zi chiroyli bo'lyapti. Yengil Avazbek 3,5 milliondan. Biz eshitib turing, Baydaxon savdo qilyapmiz. Telefon qilsa kelishasiz ag'ini. Shunday o'zi doim o'tib beryapmiz o'zi. O't beryapsizmi? Bo'ldi, mana biz obunachilarimiz Ish bitsa bo'ldi. Tamom. Telefon qilgan odam ishi bitadi, javob. Bo'ldi, gap 3 yo'q. million 700 dan bo'ldi yana. Ketdi. 3 million 600 dan sizga emas, bizga emas. Telefon qilsa o'tib berasiz ag'ini, tamom. O'zi 3 Ey Avazbek, eshit, tortishma, yengil yengil bo'lsin. million 600 dan bo'lsa Samarqandgacha boradi. Agar Toshkentgacha bo'lsa chepcha o'tib beraman. Ha joningiz sog' bo'lsa, akalar mana. Xudo xohlasa telefon qiling, bemalol o'ylanmasdan xudo xohlasa Toshkent, Samarqand, Buxoro tomonlarga bo'lsa-chi Avazbek? Tomongacha qo'shiladi. Nimagaki доставка si bilan. Mana akalar, xudo xohlasa Buxoroga ham lekin доставка si bor. Telefon qiling, xudo xohlasa chiroyli доставка qilib yetkazib berasiz lekin. Yetkazib beraman. Mana akalar, o'sha tomonda ishqibozlari ko'p-da buni mana akalar. Hozir ishqibozlari ko'p, Buxorogacha yetib boradi. Qolgan qo'ylar. Легендарный sidan so'ragan akalarimiz tashlab qo'yadi. Xudo xohlasa, bo'lmasam biz keyingi partiyalar deydi. Buni qarang akalar. Sifat Sifat qarang. Kichkinasidan mashina qo'yib, Mana kichkinasidan. dumbani qarang. Xudo xohlasa bemalol telefon qilavering. Tamom deydi-yu. Mana akalar, bemalol telefon qilavering. Xudo xohlasa. Aytgan narx bo'lmaydi, o'tib beradilar. Xudo xohlasa telefon qiling. Haligi undaqa bunaqa emas ekan deydi-yu. Telefon qiling, Xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib beradilar. Yamasam biz keyingi partiyalar tomon. Yo'q. Iltimos, esdan chiqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna tugmasini tirslar tezib qo'yamiz. Bo'ldi gap akalar. Yo'masam biz keyingi partiyalarimizga o'sha puli yengil qo'chqor soliqchalar bo'lsa-yu degan akalarimizga mo'ng qarang akalar. Uzun quloqboshlari yiltir variantdan so'ragan akalarimiz xudo xohlasa akalar yetib kelgan joyi dedi. Nech bosh emaslik bu yerda? 5 dona, bitta obunachimizga. 5 dona akalar bitta obunachimizga xudo xohlasa nechta qo'chqori bor? Ikkitasi qo'chqor, uchtasi urg'ochi. Mana akalar, ikkita qo'chqor, uchta urg'ochi yiltir variantda. Necha oylik emaslik mana shular? 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqor qo'zilar. Bunday akalar, bunday uzunligiga e'tibor bering. Uzunligi ham o'ta uzun. Yeb ichishi sog'lig'i zo'r Avazbek. Ha, o'ylamas, umuman o'ylashmas. Bir hafta garantiyani beramiz. Garantiyasi обязательно beriladi. Bitta bu qo'ylar emas. Hammasiga. Qo'raman chiqqan qo'yga garantiyasi bor. Akalar, xudo xohlasa buni qarang. Inshaalloh. Necha oylik Avazbek mana shular? 4 oylik plus. 4 oylik plus. Lekin akalar, qarang, hammasi tikka dumba, osilgan dumbasi yo'q lekin. Xudo xohlasa Avazbek bunday gap, buni narxini ayting, bo'ldi. Bir joyda. Tirs ketdi. 2 million 600 dan. Obunachilar 2 million 600 dan ketdi, ketaveradi. Yo'q, o'tamiz. Qo'chqor o'sha narxida. Yo'q, o'tamiz, avval quyuq suyug'i o'tamiz. Tomash beshalasi bir joyda masa sotib bor. Shuni bitta obunachimiz telefon qilishadi, olib qo'yishadi. Bo'ldi bo'lmasa 50 ming maydalashib kerak yo'q. 2,5 milliondan berishsin. Yo'q, eshit tur. Yo'q, 2,5ligini bildi obunachilar, mo'ljalingiz. Urg'ochlar ham, urg'ochlar kelyapti, udor qo'zlar. 2,5ligini bildi obunachilar, avval eshit turing. 2 million 400 ming so'mdan bir joyda. Ey, Avazbek. Buni hisobi bor, uni bizga ham tirishchilik bilasiz. Shunday gap u 2,5 milliondan yengil. Avazbek, Arzon eshitib turing. To'g'ri, arzon bo'lg'i uchun nima deydi? Siz kutib turadi, qo'ying. Obunachilar shu Avazbekdan arzon qo'ychisa olaman degan narx qo'ying. Mana, mashalloh. Qarang. Keyin 2 million 400 mingdan bo'ldi bir joyda. Telefon qilsa 2,5 milliondan xayriga o'tib beraman. Yo'q, mana shu yerda 2 million 400 ming Avazbek bo'ldi, tamom. Telefon Yengil. qilsa 2,5 o'tib beraman. Endi telefon qilsa deb turaman. Biz ham mana shu yerda Buni 24 dan chiqarsak ham yana so'rashadi-da buni. so'rashmaydi, bo'ldi mana. Telefon 450 dan. 400 dan telefon so'rashmay qo'ra 2 million 400 dan olib borib berasiz. Birinchida biz Toshkentgacha olib beraman. Ha, joningiz sog' bo'lsin akalar, mana 2 million 400 ming so'mdan xudo xohlasa ikkita qo'chqor, uchta so'liq. Ikkita qo'chqorni olaman deysiz-chi. Ikkita qo'chqor olaman desa 2 million 500 dan. 5 millionga ikkalasi yetib boradi. Ketaveradi. Joningiz sog' bo'lsin akalar, mana. Menimcha qaysi edi Avazbek, mana buni qo'chqor bilan echakka qo'chqor akalar, mana shu ikkalasi qo'chqor. Xudo xohlasa bemalol telefon qilavering. Yo'masam biz keyingi partiyalar boshlardik, tamom. Akalar, xudo xohlasa qo'chqorda eng arzon variantlardan bormi? Men pulim kamroq degan akalarimizga ham mana akalar, xudo xohlasa qo'chqorlarni eng arzon sifatli ayiq polvonga o'xshab ketgan variantlar. Avazbek, qo'chqorim bular hammasi axir? Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor. Mana akalar, mo'g'ara hammasi yiltir deydi-yu, xudo xohlasa. Yemoq ichmoq sog'lig'i zo'r. Garantiya. Mana garantiya xotirjam. Mo'g'ara necha oylik Avazbek mana shu qo'chqorlar? 4 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqor akalar, mo'g'ara. Mashalloh, lekin shoshilib telefon qilavering. Xudo xohlasa o'ta arzon, sifatli joyidan so'ragan akalarimizga gruppalarga tavsiya nima deydi, tarqatib qo'ysangiz, xudo xohlasa eng arzonidan deydi, xudo xohlasa. Mashalloh. Avazbek, necha pulga berib yuboramiz? Bo'ldi, bola degani buni bir joyda. 2 million 600 mingdan yetkazib beramiz buni. 2 million 600 ming so'mdan. 6 dona bari qo'chqor. Yo'q, o'tamiz. 4 oylik plus yoshlar, 4 oylik. 2 million 300 dan deb yuborsangiz, Avazbek. 2 million 300 bo'lsa o'g'irlab kelmaganmiz-da biz ham. Yengil bo'ladi o'shanda, Avazbek, bola degan deydi-yu, yengil. Sotamiz. Bo'ldi, o'tib yuboravering, bo'lmasam. Buni 2,5 milliondan beramiz. Uzr kelsa, bola degan joyda mana. Ketaveradi. 2 million 500 ming so'mdan. Mana. O'tadigan joyi bormi Avazbek? Telefon qilsa o'taman. Yo'q, mana shu yerda o'tasiz. Avazbek, bir joyda mana shu qo'chqorlarni olishadi, obunachilar. Mana shu yerda o'tasiz. Arzon bo'lyapti. Yo'l Yana arzon bo'lsin. To har nima deydi? Arzon bo'lgan sari arzon bo'lsin deydi-yu, yengil. 50 ming o'tib beraman yana. Qanchadan bo'ladi? 2 million 450 ming so'mdan bir joyda Ketadi. ketaveradi. 2 million 400 dan. 50 pelliga nima bu? Avaz 2 million 400 dan bir Bir joyga. joyda olsa 2 million 400. Sog' bo'lsin. Mana akalar. 2 million 400 ming so'mdan yetib boradi. Dastavkasi qayergacha? Toshkentgacha Toshkentgacha bo'ladi. Telefon qilishaversin. Bemalol. Bemalol akalar aloqa chiqavering. Xudo xohlasa, bo'lmasam biz keyingi partiyalar. Mana akalar, keyingi partiyamizga 2 dona qo'chqoridan bo'lsin, ayiq polvon variantdan bo'lsin degan akalarimiz xudo xohlasa mana qara. Mashalloh. To'sing, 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 to'sing akalar. Usha olsangiz ham mayli, lekin uchar variantdan so'ragan akalarimizga xudo xohlasa qo'chqori avazak bu ikkalasi ham. Mashalloh, akalar, mana qarang, dumbali variantdan so'ragan akalarimizga xudo qolsa tashlab qo'yasiz. Necha oylik avazak mana shular? Bular 4 oylikdan o'tgan bo'lsa kerak, 4-5 oylik bitta. 4-5 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqor. Ikki dona, bitta buni kashtan varianti, bitta oq varianti deydi. Mana qarang, mashalloh. Mana qarang. Avazbek, bo'ldi, hidi ham turadi, qochib ketib qoladi hozir bular mana. Bo'ladigan necha pulga beraveramiz? Bo'ldi, ha. 6 million emas, 5,5 million so'm berishadi. Samarqandga yetkazib beradi. Yetib boradi. Agar shu yaqin atrofga tushib so'rasa, jichib shayriga o'tib beradi. Xayri bor. Xayri bor. Mana akalar, qochaman deyapti mana. Mashalloh. 5,5 millionga akalar ikkalasi yetib bo'ladi. Qo'chqor ikkalasi ham xudo xolasa. Mashinalarga atrof bo'lsa telefon qiling, o'tib beraman deyaptilar. Bemalol aloqa chiqaring. Qo'ylar mana qarang, sog'lom xudo xolasa. Legendarniy deb, yo'masam keyingi partiya. Akalar, o'sha yiltir hisorisidan bo'lsa degan akalarimizga mana qarang. Mashalloh, yiltiridan qarang akalar. Mana qarang. Kashtan sorilardan. Kashtan hisorlardan elita deydi Avazbek. Elitalar daqiq. O'ta noyoblari. O'ta arzonlari shularmi? Arzon qo'ylari. O'ta arzonlar. Bemalol shoshilaveramiz. Bemalol shoshilaveramiz akalar, xudo xohlasa bemalol shoshilaveramiz. Necha oylik avazak mana shu qo'zilar? Bular 4 oylikda, shu kattalar 5 oylik bo'lsa kerak. 4-5 oylik atrofidagi qo'zilar. Mana shu kuziga borib qochadimi, qochmaydimi? Qochadi, qochadi, yem berib tursa. Yem berib, yaxshilab qarashsan akalar, nima deydi? Yaxshi mehr berib qarasangiz, hamma narsa yaxshi o'zgaradi deydi. Xudo xohlasa mehr berib yaxshi qarang, kuzga qochadigan variantlardan so'ragan akalarimizga xudo xohlasa layklarni bosib, поделиться qilib tashlab qolsa deydi. Xudo xohlasa, mana qarang, qo'zilarni, mashalloh. Avazi bularni bo'ylari necha chiqishi mumkin? Bo'ylar 65 плюс минус. 65 плюс минус. Lekin minus yo'q bo'lsa kerak lekin. Xotirjam, u 2 oy kichikroq. O kekla kichikroq bor. Mana. Inshaalloh. 65 oshib. Necha pulga berib yuboramiz? Bo'ldi, avazi mana shular. 6 ta hani bir joyda bo'lsa. Issiqqina siz ham o'zimiz ham qiynashlar yo'q. To'rt solib isib ketyapti. 2 million 350 mingdan beraman. Bir joyda olsa. 2 million 200 da. Telefon qilsa 2 million 350 deb beraman. Lekin 2 million 200 da. Qo'ylar ham kichkina qo'ylar emas, qo'ylar ham narxi ham arzon. Bo'ldi, narxi ham arzon bo'lsa, qiziqqan akalarimizga 2 million 200 ming so'mdan bir joyda. Bir joyda olsa 2 million 300 ming yetkazib beraman bular. Eshitib turing, sizga ham 50 dan o'tasiz. Bo'ldi, ey. 300 dan o'zi chiroyli bo'lyapti. Narxi ham yo'lda bo'lyapti. Siz aytganingiz emas, biz aytganimiz bo'lmaydi. 2 million 250 dan yengil tirs-tirs. Telefon qilishadi, olib borib berishadi. 2 million 250 dan kecha undan ancha pastdan Endi sotyapmiz. sizda bugun arzonlash kerak, sekin-sekin. Bo'ldi, bir joyda olsa Qanchadan? 2 million 250 da ketaveradi mana. Joningiz sog' bo'lsa, akalar, mana 2 million 250 ming so'mdan ketdi. Доставка sichi? Доставка si Toshkentgacha yetkazib beramiz. Xotirjam, bemalol akalar aloqa chiqaring. Toshkentgacha yetib boradi. Vodiyga bo'lsa o'tib ham beradilar. Bemalol aloqa chiqaring, xudo xohlasa aytilgan narxlar bo'lmaydi. Yo'masam keyingi partiyalar. Akalar, o'sha barra qo'zilar bo'lsin, puli yengilidan bo'lsin degan akalarimizga faqat bugun akalar nimaga puli yengil deyapmiz? Puli arzonlardan chiqadi deydi. Xudo xohlasa puli yengil, sifatli, chiroyli, o'sha nima deydi, arzon, qulay variantlardan so'ragan akalarimizga xudo xohlasa поделиться qilib tashlab qolsin deydi. Vaziyat qo'chqormi, sovliqmi? Ikkitasi qo'chqor, ikkitasi so'liq. Ikkita qo'chqor, ikkita sovliq. O'zi Sifatli. qo'y qilib tarbiyalab olaman degan obunachilar. Mana akalar, xudo xohlasa qo'y qilib tarbiyalab olaman degan akalarimizga поделиться qilib gruppalarga tarqatib qolsa akalar, xudo xohlasa. Necha oylik avazak mana shular? 3 oylik atrofidagi qo'zi, qo'chqor, qo'zi so'riq. Ay jonivorlar, mana qarang. O'ta chors, lekin sog'lom deydi akalar, sog'lomligi uchun mana ayna qilib yugurib yurgan variantlar. Ikkita qo'chqor, ikkita so'liq. Avazbek, narxi bo'ldi, videoni cho'zmaylik. Qo'chqor so'liqliq hammasiga turadi. To'rtta 8,5 millionga. Qanchadan bo'ladi? Tirs tirs. 2 million 120. Ikkidan deysiz-chi. Joningiz sog' bo'lsa, mana. O, Chiroyli qilib xayrga o'tib beraman. O'tasiz. Maqsad sotish. Telefon qilishaversin. Maqsad sotish, ha, telefon. Bemalol. Bemalol. Ey, Avaz, mana shu oxirgi partiyami? Oxir partiya. Telefon qilishaversin, hammasi narxidan o'tasiz. Hammasi Aytilgan narxda kelishamiz. bo'lmaydi. Aytilgan narxda bo'lmaydi. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsa, akalar, mana. Ay janob. To'sing, to'sing, ketdi bu tomonga mana. Akalar, bemalol telefon qiling. Siz o'ylagan narxlardan xudo xohlasa aytilgan narxda o'tib beriladi. Bemalol aloqa chiqing. Bugunga shular. Bugunga shular. Bo'ldi, gap. Xudo xohlasa bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Tamom.